Aziz vatandoshlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Dunyo o'zbeklari teleloyihasi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 27 may 2019-yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda Dushanba kuni boshlandi. Hozir Toshkent vaqti bilan ertalab soat 9:00 bo'ldi. O'zbekistonda hayot boshlandi. Yangi kun boshlandi. Hozir odamlar o'z ishxonasiga borib ishni boshlashdi. Hayot yana o'z o'zani bo'ylab shiddat bilan davom etmoqda. Biz bugungi 20 daqiqalik dasturimizda dunyo o'zbeklarining juda ko'p o'quvchi va muxlislari bizdan O'zbekiston televideniyasi 24-chi kanali muharriri xodimi Mavjuda Mirzayevaning keyingi hayoti va faoliyati haqida ko'p xat keladi. Aytishim kerak, Mavjuda Mirzayeva O'zbekiston televideniyasining 24 telekanalida osilib turgan edi. Uni ishdan bo'shatishlarini biz kutgan edik. Lekin hozircha Mavjudani ishdan bo'shatishmadi. Yaqinda u yana televideniyaga qaytganini bizga ma'lum qildi. Demak, hozircha televideniya rahbariyatining sog'lom aqlu tafakkuri g'olib chiqyapti va hozircha ular Mavjuda Mirzayevani ishdan bo'shatishgan emas. Ana shu muddatda Mavjuda Mirzayeva Human.uz sayti bilan hamkorlik qildi. Hozir ham u ijodiy hamkorligini davom ettiryapti ham 24 telekanalida va vaqt bo'lganda Human.uz saytida, demak, ikkita ijodiy dargohda faoliyat olib boryapti. Biz O'zbekiston 24 telekanali rahbari Safarov do'stimizni, O'zbekiston televideniyasi rahbari Alisher Hajjayevlarni bu aql idrokli to'xtam bilan, qaror bilan tabriklaymiz, ularga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ayni paytda biz Mavjuda Mirzayevaning hali hech qayerda e'lon qilinmagan, lekin O'zbekiston televideniyasi 24 telekanalida suratga olingan, lekin hali e'lon qilinmagan yangi bir video lavhasini efirga qo'yib, keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Demak, biz hali o'rganmaganimiz uchun mikrofonni esdan chiqarib qoldiryapmiz. Shuning uchun mening bu dasturimizni boshlagandagi gap so'zlarim qay darajada sizga eshitildi bilmadim, uzr so'rayman. Demak, biz bugungi dasturimizda, 20 daqiqalik dasturimizda O'zbekiston televideniyasi 24 telekanali xodimi Mavjuda Mirzayevaning yangi teledasturini birgalashib tomosha qilamiz. Eslatib o'taman, Mavjuda Mirzayeva yana O'zbekiston 24 telekanalida o'z ijodiy faoliyatini davom ettiryapti. Hozircha uni ishdan bo'shatganlari yo'q. Biz bu uchun, bu adolatparvarlik uchun televideniya 24 telekanali rahbari Safarovga, O'zbekiston televideniyasi rahbari Alisher Hajjayevlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hozir esa birgalashib Mavjudaning yangi teledasturini, hali efirga qo'yilmagan teledasturini birgalashib tomosha qilamiz. Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Tasvirga olish guruhimiz bilan Andijon viloyatining Asaka tumanidamiz. Bugungi dasturimiz orqali tuman hokimi o'rinbosari, Xotin-qizlar qo'mitasi raisi Muqaddas Qurbonovaning bir kunlik ish faoliyatiga nazar tashlaymiz.
Bugun Asaka tumanida xotin-qizlarning muammolari qanday yechilyapti? Ularni qanday masalalar qiynayapti? Barcha-barchasi bilan bizni tanishtiring. Bizning eng birinchi muammoimiz ishsizlik, oilalarni uy-joy bilan ta'minlash. Chunki aholimiz zichligi uchun shu asosda ishlar olib boryapti. 2018-yilda 23 ta nogironligi bor, og'ir turmush sharoitidagi xotin-qizlarimizni uy-joy bilan ta'minlab, 6 ta oilani bepul boshlang'ich to'lovlarsiz tuman hokimligi balansidagi uylarga olib kirib qo'ydik. Bugun ish faoliyatimizni mana shu oila markazi, ayollar reabilitatsiya qilish hamda moslashuv markazimizda oilalarni mustahkamlash kuni deyilgan, shu yerda ajrim yoqasiga kelib qolgan muammosi bor oilalar bilan shug'ullanamiz. Keyingi faoliyatimiz nogironligi bor tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan xotin-qizlarimizdan havoladan xabar olamiz. Keyin maktablarimizda ayollar o'rtasidagi sportni rivojlantirish bo'yicha tadbirlarimiz bor. Keyin bir joyda yotib qolgan yoshi ulug' keksa faxriy ayolimiz Toshxonoppa Ochiqqosimovaning uyiga bormoqchiman. Bugungi rejalashuv asosida oila markazimizga taklif qilamiz. Marhamat, bugungi ish faoliyatimiz shu yerdan boshlaymiz. Bugun soat 5 da uyg'ondim. Non yopdim farzandlarim uchun. Har bir ayolga xos bo'lgan non yopish, uy ro'zg'orlari faqat biz hokim o'rinbosari sifatida emas, ayol sifatida ham uy ro'zg'orlari bilan band bo'lamiz. 8 da ish xodamga keldim. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshimisizmi? Ismingiz nima? Abdushukur. Ko'rkan mahalladan. Sizning otangiz qanaqa yaxshi inson bo'lgan, to'g'rimi? Hozirgi kunda mana o'zingiz ham ertaga ota bo'lasiz. Shuning uchun oilalarni mustahkamlash kerak. Mana kelinimiz ham esli hushli ekan. Sizlarning oila mana namunali oiladan biri edi mahallamizda. Akalaringiz yaxshi edi, ukalar tinch o'tiruvdi. Siz kimni qiz edingiz? Malika xonopa. Malika xonopa bizning mahallamiz eng namunali opalarimizdan. Biz doim Malika opadan maslahat so'raymiz. Yoshi kimasligingiz kerak? Oila mustahkamligi er-xotin o'zlariga bog'liq bo'ladi. Xudachilik, mingyillik degan gaplar bor. Mana biz xotin-qizlarga sizlar yordam bermasangiz kim yordam beradi? Siz kuyovdan odamsiz, a? Kelinning nima aybi bor? Mana bizni oldimizda hozir aytingchi, opa. Men dam olishda edim, ketib qoldim. Katta o'g'lim bordi, ikki marta kelmadi. Kuyov bola uch marta bordi, kelmadi. Nima muammo bo'lsa, mana xotin-qizlar qo'mitasiga murojaat qilsangiz, oilani, qaynoq-kelinni o'rtasidagi munosabatlar haqida tushunchalar beramiz. Biroz kechirimli bo'lsak, to'g'ri yo'lga boshlagan bo'lamiz. Qaynopasining katta qizi bor, ashlar bilan kelisha olmayman aya. Qaynamni xizmatini jon deb qilaman. Ashlar aralashib, janjal chiqib o'radi. Kunda janjal, kunda janjal deb ashlar deydi. Opa, mana qizlaringiz bo'yicha gap bo'lyapti bu yerda. Qizlarga ham jiccha kelinga yo'l qo'yib berishgan. Ertaga mana ukeyni bolalari degan gaplarni nasihat qilsangiz, ertaga oilalarimiz mustahkam bo'ladi, opa. Oilani tinchligi bizning tinchligimiz, yurt tinchligi bo'ladi. 3 nafar farzandim bor. 2 o'g'il, 1 qiz. Qizimni yaqinda turmushga chiqarganman. Oilasi tinch, ayol kishi oilasi tinch bo'lganda xotirjam bo'ladi deb bilaman. Biz hozir nogironligi bor tadbirkor qizimiz Qodirova Zulxumorxonni tikuv sexiga kelyapmiz. Bu Asakamizning markazi desam ham adashmayman, chunki Shodlik mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan madaniyat bo'limi. Qodirova Zulxumorxonda tikadigan liboslari ko'proq mana shu san'atkorlarga mo'ljallangan. Shuning uchun unga ham qulaylik yaratish maqsadida mana shu yerdan joy ajratilgan. Bu Zulxumorxon tuman xotin-qizlar qo'mitasiga o'tganda murojaat qilgan joy masalasida shunda bular mana shu yerda bo'shxonalardan joy ajratish masalasini hal qilib berishgan. Mana Zulxumorxonning ishlari tumanda mana o'tkazilgan nafosat ko'rik-tanlovida 2018-yilda qatnashib, tuman bosqichining g'olibi bo'ldi. Viloyatda ishtirok etdi, viloyat g'olibi bo'lib, respublikada ham faxrli o'rinlarni olib qaytdi. Mana qilgan ishlari. Bitta ayolim ish bilan ta'minlansa ham shu meni yutug'im deb bilaman. Mana yaratgan liboslarni ko'radigan bo'lsak, hammasida milliylik elementlarini ko'ryapmiz-da, qarang. Mana shu o'zimizni mana bu do'ppadagi do'ppa, erkaklarda do'ppisi. Aslida oliy ma'lumotli iqtisodchiman. Taqdir ekan, birinchi guruh nogironi bo'lib qoldim. Nogironlik sabab to'g'risida grippdan keyin ajob ketdi kasalligim. Shuni orqasidan oyoq qo'lim ishlamaydi. Har 4 soatda bir dori ichaman. Bekor o'tirmadim uyda, chunki kallam ishlayapti, qo'l oyog'im ishlamagani bilan. Demak, hamma narsa qilsa bo'ladi. Boshida to'g'ri ruhan cho'kdim. Shunaqa paytlari ham bo'ldi. Xotin-qizlar qo'mitasining yordami bilan mana har xil ko'rgazmalarda qatnashyapman. Shundan o'zi ham katta odamga ruhiy madad berar ekan. Kimlargadir men o'rnak bo'lishim mumkin ekan, bekor o'tirganlarga, hatto qo'l oyoq sog'lar ham bu ishni qilishim mumkin ekan shu odam qilgandan keyin deydi. Mana meni o'rga olgan o'rinlarim, qilgan ishlarimni ko'rgan odam
balki kimnidir ruhlantirishga, ilhomlantirishga sabab bo'larman. Respublika darajasiga chiqishni xohlayotgan qizimiz. Oddiy sog'lom insonlar ham qabulga kelganda men ularga hayron qolaman. Sog' bo'lib turib, hayotdan nolishlariga, sog'ligi haqida mana shunday nogironlarimizni misol qilib keltiraman. Zulhumorxon da hayotni ishchi o'rin yaratganlarini misol qilib ko'rsataman ularga. Kredit, boshqa muammolarda men bu qizga doim ko'mak beraman. Bunaqa nogironlar qo'llab-quvvatlasak, ertaga biz ayollarimizni jamiyatda o'rnini ham bilamiz deymanda. Uy masalasida murojaat qiluvdi men boshlang'ich to'lovsiz uylardan taklif qilganimizda bu qizimiz yo'q, men boshlang'ich to'lovni o'zim mehnatim bilan o'zim to'layman deb aytdi. Hozir biz Andijon Quvvat magistral yo'lidamiz. Hozir bu yerda qurilish ishlari ketyapti. Biz yo'llarimiz kengaytirilyapti. Elgashobod mahallasiga kelyapmiz. Bu yerda faol faxriy ayolimiz Toshxonob va Hoji Qosimova hozircha betob bo'lib qolganlar. Shu opamizni ko'rib chiqamiz. Muqaddas opa Toshxonoya necha yoshda? 82 yoshda. Maslahatlar olib tursangiz kerak, ish davomida kerak bo'ladiki, to'g'rimi? Onaxonlarning o'g'itlari, pand nasihatlari to'g'rimi? Albatta, opa juda uzoq yillar davlat ishxonalarida ishlaganligi uchun opadan ko'p nasihatlar olib turaman. Ish jarayonimda juda ko'p foydalanaman opaning pand nasihatlaridan. Bu yerda 2-chi darajali mehnat faxriysi va ko'krak nishoni bilan taqdirlangan fuqaro Hoji Qosimova Toshxon istiqomat qiladi deb yozib qo'yishibdi. Kimni tashabbusi bu? Tuman hokimligi nuroniy jamg'armasining tashabbusi bilan har bir nuroniy onaxonlar, otaxonlarda xonadonlariga shunday qo'yilgan. Bilasizmi, Muqaddas opa, mana hozir mana shuni ko'rgan, mana shu mahalladan o'tayotgan yoshlari, umuman mana shu mahallani yashovchi fuqarolari har qaraganda bir faxrlanishadi. To'g'ri. Insonning mehnatiga bo'lgan mana shu e'tibor ham mana shu mahallaga bo'lgan e'tibor, mahalladagi yashovchilarga bo'lgan e'tibor, bu faxr tuyg'usi yoshlarga ibrat, namuna, to'g'rimi? Albatta, ayniqsa xotin-qizlarimizga ibrat. Opaning mehnatlari, o'g'itlari, buni uchrashuvlarga taklif qilamiz opa, mahallada o'ziga yarasha o'rni bor. Bular mahalla mutaxassisi Manzur opa. Doim opani holidan xabar olib, bizni sog'ligi, bu opamizni uydagi yumushlari, nimaki masalalar bo'lsa, menga yetkazib turadi. Mamlakat opa doim opani yonida. Bular kim bo'ladi bu xonadonga? Bu xonadonga yon qo'shnisi bo'ladi. Qo'shnilar ham befarq emas opani sog'ligi, yurishi, turishi bo'yicha hamma masalalarda bizga yordam berib turadi. Assalomu alaykum, Toshxon opa. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Sizni ko'rgan mehmonlar bilan keldim-da mana. Men sizga aytsam, Toshxon opamni bosib o'tgan yo'llarning 100dan birini ham biz qilayotgan ishimiz bilan erisha olmaymiz. To'g'rimi Toshxon opa? Juda ko'p mehnatlar qilgan, xalqni ichida obro'-e'tibor qozongan. Shunday takror xabar o'tirishadi mana Amirxon bo'lmasa bizlarim. Nima kelib turishadi? Qarang, hozir mana zamonlar o'zgardi, hozir yaxshi ishlar bo'lyapti. Siz ishlagan paytda, siz yosh bo'lgan paytlaringiz mana shunaqa sharoitlar bo'lganmi? Bu davrni varaqlasak, bitta tarix shukr qilish kerak. Men yoshlikdagi davrimda ko'p eslayman o'zimni. Men oddiy kalosini bolasimanda. Men unaqa tirgagim bo'lgan emas, faqat o'zim mehnatim bilan, jindek qaysarligim bilan ko'proq erishganman. Bir narsani qilaman desam, asror toshini oxiriga yetardim. Mana yaqinda tadbirlarimiz boshlanadi. Inshaalloh. Tadbirlarda chiqib, o'zingizni nasihatlaringizni berib, yoshlarda uchrashuvimiz bor keyingi haftaga, kollejlarimizda. Opani har bir gaplardan yangilik olaman. Ish faoliyatimda opani bergan o'g'itlardan foydalanib, aholi bilan ishlashda ham menga o'zi namuna bo'lib keladi. Biz Asakani ayollari o'zgacha. Uyga mehmon kelsa bir pela choysiz qaytarmaydi. Mehmon do'stligini shunda deb bilaman. Ayollarimiz oqila, pazanda, hammasi mehnatkash ayollar bilan ishlayotganimdan faxrlanaman. Yaqindan sumalaklar boshlanadi. Mahallalarda, xonadonlarda sumalaklar, ko'kchuchvaralar, tansiq taomlar tarqatish an'anaga aylangan. Bir kunda nechta muammo yechasiz? Vaqt kelsa 10-15 ta ham bo'lib ketadi. Men kun davomida ish faoliyatimda biror bir natijaga erishmasam yo biror ta oilani oxiriga yetkaza olmasam masalasini
bu tong otguncha uxlamasdan o'ylab chiqaman. Hozir qayerga ketyapmiz? Hozir biz og'ir ijtimoiy vaziyatga tushib qolgan xotin-qizlarimizga nogironligi bor oilalarga uy bilan ta'minlaganmiz, o'shaga manzilga yetib borishimiz kerak. Bu yerda biz hokimlik, homiylik tomonidan 5 nafar og'ir turmush sharoitli xotin-qizlarimizga uy berganmiz. Demak, bu uylarni boshlang'ich to'lovi to'lab berilgan. Shundaymi tushunishim bo'yicha? Yo'q, boshlang'ich to'lovi to'lab berilgan 23 nafar xotin-qizlarimizdan tashqari yana 5 nafariga tuman hokimligi balansidagi order asosida uylar berilgan. Bu Asaka tumanining eng chekka hududlaridan bo'lsa kerak-a? Albatta, Sharg'onga chegara joyda turibmiz. Og'ir mahalla fuqarolar yig'ini. Ilgari bu qanday bino bo'lgan? Oldin bu bino qishloq vrachlik punkti bo'lgan. Oilaviy poliklinika tashkil qilingandan keyin bularni biz hokimlik balansiga olib turib, og'ir turmush sharoitli xotin-qizlarimizga moslashtirib, xonadon tariqasida berdik. Ijaralarda yurdim. Sharoit og'ir edi. To'g'ri Muqaddas opani oldiga bordim. Birinchi iltimos shunaqa bo'lyapti. Sen Muqaddas opa aytib, navbat bilan takliflarni qil dedi. Haqiqatan bolam nogironligi kam ta'minlangan, uy yo'q joy deb o'zlari qog'oz qilib berishdi. Men bordim, qilish berdi. Olib olib berdim. Shu uyni berishdi. Aka-ukalaringiz, oila a'zolaringiz bormi? Bor. Ukam bor bitta. Shutopam bor. Ular turmushga chiqib ketishgan. Ukam ham o'z nimasi bilan. Ular ham yordam berib turishadimi sizga? Ha, ular ham endi meni sebab narsalar qilish berdi. Ishlaysizmi bir joyda? 14 ishlayman. Asakadomda. Oyligiz yetadi. Oyligim yetadi. Oilasini o'rganganimizda haqiqatda ijarada ko'p qiyinchilikda yashagani, nogiron farzandi bo'lgani uchun berdik. Boqimanda bo'lib o'tirmaydi, harakat qiladi, harakati borligi uchun birinchi navbatda ro'yxatga olgan holda berdik qizimizga. Juda xursand bo'lib ketdim. Men to'g'risi mana bu yerda bunaqa tasavvur qilmadim-da, uy joy bu yer nimalardi. Juda chiroyli. Hamma yo'q bor. Hokim tomonidan gaz plitalar berishdi, duxovkalar berishdi, o'zlari ham yordam berishib. Mahalla komitetlarimiz gaz balon berdi. Demak, siz rozisiz? Men roziman. Men marta roziman. Muqaddas opa, asakalik ayollarning bugungi kundagi faoliyati bilan ozmi ko'pmi tanishdik. Sizga bugungi kun uchun rahmat. Bugun qish kunligi uchun kun qisqa, vaqt kech kirib qoldi, lekin men hali ish vaqtim tugagan yo'q. Hali ish joyimga borib, bir qancha ishlar bilan tanishaman. Yana muammolar yechamiz. Aziz vatandoshlar, demak biz hozir O'zbekiston televideniyasining taniqli jurnalisti Mavjuda Mirzayevaning Asaka shahar hokimi o'rinbosari, xotin-qizlar qo'mitasining raisi bilan qilgan suhbatlari, bir kun davomida Asaka tuman va shahar raisi o'rinbosarining faoliyatini birgalashib kuzatdik. Demak, mamlakatimizda odamlarning og'irini yengil qilish borasida xotin-qizlar qo'mitasi olib borayotgan mamlakat bo'ylab keng ko'lamli xizmatning Asaka shahridagi timsolini, misolini ko'rdik. Demak, men uzr so'rayman, texnik sabablar bilan biz bu ekranni kengaytira olmadik, lekin hozir menga bir o'quvchimiz Urgash Alimov yozyaptilarki, televideniyani kameraga ulab yuboring, tasvir yaxshi bo'ladi deb. Men buni bilmayman, qanday uladi, qayerda haligi qiladi. O'g'lim kelsa, o'g'limdan so'rashim mumkin. Men texnikani yaxshi tushunmayman, lekin ekranni katta qila olmaganim uchun uzr so'rayman. Demak, bugungi 20 daqiqalik dasturimizda siz aziz o'quvchilarning talab va istaklaringizni inobatga olib, O'zbekiston televideniyasi 24 telekanali jurnalisti Mavjuda Mirzayevaning hayoti va faoliyati haqida ko'p so'rashadi. Mavjuda Mirzayeva yaqinda yana O'zbekiston televideniyasi 24 telekanaliga ishga qaytdi.
Demak, u hali ishdan bo'shatishgani yo'q. Nazarimda O'zbekiston televideniyasida aql, idrok va inson taqdiriga jon kuyarlik ustun keladi va ular Mavjuda Mirzayeva bilan o'z ijodiy hamkorliklarini davom ettiradilar deb umid qilamiz. Va ayni paytda o'quvchilar nomidan Mavjuda Mirzayevaga u faoliyat yuritayotgan 24 telekanali ijodkorlari ishiga va u ayni paytda nafaqat 24 telekanalida balki Human o'z saytida ham ijodiy ishlarini olib boryapti. Bu ikkita dargoh bilan hamkorlik qilyapti. Biz mana shu ularning hammalariga Mavjuda Mirzayevani ishga olgan Human o'z saytiga uni hanuz bo'shatib yubormay mardlik qilib kelayotgan 24 telekanali rahbarlariga ham xususan Safarov do'stimizga minnatdorchilik bildiramiz va ularning hammalarining ijodiy ishlariga omad tilab qolamiz. Aziz do'stlar, birozdan keyin yana sizning huzuringizga chiqamiz.